Rossiya prezidenti Rossiya hududida ko'p farzandli bo'lishni qo'llab, bu haqida gapirib chiqdi. Sankt-Peterburgda migrantlar ishlashlari uchun qo'yilgan taqiq uzaytirildi. Noqonuniy ZAKS orqali migrantlarga RVP, VNJ rasmiylashtirib berayotgan jinoiy guruh qo'lga olindi. Nochor ahvolda qolib, turar joysiz qolgan o'zbekistonliklarga bepul yotoq beriladi. Bu safargi politsiya reydlari Leningrad viloyatida bo'ldi. Mehnat patentini bekor qilish haqida Davlat dumasiga taklif kiritildi. Assalomu alaykum do'stlar. Men Olim Shuhrat, Rossiyada yuridik maslahatlar YouTube kanaliga xush kelibsizlar. Bugun 14-dekabr migrantlar hayotda sodir bo'lgan real voqealar va migrantlarga oid yangiliklar bilan tanishing. Rossiya prezidenti Rossiya hududida demografik rivojlanish bo'yicha ko'rilayotgan choralarga qaramasdan mamlakatda tug'ilishi pasayib ketayotganini aytib o'tdi va kelgusi yildan boshlab ish beruvchilar farzandli bo'lgan xodimlariga beriladigan mukofot miqdorini oshirishlari kerak. Ish beruvchilar o'z xohishiga qarab 1 million rublgacha berishlari va ularni soliqdan ozod qilishlari kerak. Bu yangi chaqaloqlik bo'lgan ota-onalar bilan bog'liq. Afsuski bu yig'ilishda chet el fuqarolari haqida gapirilmadi. Lekin bunday bo'lsa-da, mana shu ish beruvchilar Rossiya hududida farzandli bo'lgan yoki VNJ RVPga topshirib qo'ygan yaqin vaqtda Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirib bo'lmoqchi bo'lgan chet el fuqarolariga ham qanaqadir premiyalar o'ylashimcha yaqin vaqtda o'ylab topishadi. Sankt-Peterburg shahrida migrantlar ishlashlari uchun bo'lgan taqiq yana keyingi yilda ham uzaytirildi. Rossiyada ayrim yerlarda mana shu migrantlarni ishlashlari uchun qo'yilgan taqiq keyingi yilda uzaytirilyapti va bu taqiqlar ro'yxati aksincha kengaytirilyapti. Sizlar nima deb o'ylaysizlar do'stlarim? Rossiyani qaysi hududlari qoldi? Migrantlarni hech qanday mana shu istagan kasblarda ishlashlari, taksi yetkazib berish va hokazo shunga o'xshash usullarda taqiqlanmagan deyapti. Fikrlaringiz bo'lsa, video ostida izohlarda qoldiring. Noqonuniy ZAKS orqali kelajakda Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirishda yordam berayotgan biznesni fosh qildi va ularni qo'lga oldi. Bu guruh Rossiyada vaqtinchalik yashash uchun ruxsatnoma, RVP olmoqchi bo'lgan xorijliklarni muntazam qidirishgan va soxta nikohlarni bular uchun topib berishgan. Sankt-Peterburg va Leningrad viloyatlaridan 25 dan 59 yoshgacha bo'lgan ayollarni yollashgan. Ayollar qo'shni davlatlardan kelgan chet el fuqarolariga o'sha noqonuniy go'yoki o'sha turmushga chiqishgan. Bu sxema bo'yicha ko'plab noqonuniy nikohlar tuzilgan. Do'stlar, shu o'rinda ogoh bo'lishingiz kerak. Sizga mana shu qanaqadir firmalar tomonidan taklif tushib, sizni Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirishda bir yagona yo'li bir Rossiya fuqarosi bilan tuzilgan nikoh orqali RVP, VNJ kelajakda Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirishi sizga taklif beriladigan bo'lsa, bu qanchalar to'g'ri, qanchalar qonunga zid bo'lmagan tartibda amalga oshirilyapti. Buni tashkilotni tekshirib ko'zdan kechirishingiz kerak. Ko'ryapmiz, mana shu ko'plab vatandoshlarimiz hali ham Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirishda bu firmalarga murojaat qilib, qandaydir yengil, yaxshi, osonroq yo'lni topishga harakat qilishyapti. Mana ko'ryapmiz. Bunday vaziyatda bu jinoiy guruhlar bu chet el fuqarolaridan foydalanib qolishyapti. Go'yoki albatta ishonadi endi chet el fuqarosi bu yerda mana shu ayolni ko'rsatib, bu kishi bilan tuzilgan nikoh orqali kelajakda Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirishi mumkin degan so'zlarga. Afsuski, politsiya xodimlari tomonidan, xavfsizlik xizmati tomonidan bu nikohlar qayd qilingan, tekshiriladi va bu nikohlar siz birga yashamasangiz, farzandli bo'lmasangiz, noqonuniy topiladi-da, rasmiylashtirgan VNJ bekor qilinadi va bu nikoh ham o'z navbatida joyida bekor qilinadi. Shuning uchun shu Rossiya fuqaroligini rasmiylashtirmoqchi bo'lgan do'stlaringizga ogohlantiring. Bunday vaziyatlarga e'tiborsiz bo'lib, shu kelajakda o'zlariga muammo orttirib olishmasin. Rossiyada qiyin vaziyatga tushib, turar joysiz qolgan O'zbekiston fuqarolariga 30 kungacha bepul yotoq joy bilan ta'minlanadi. Yoki tazyiqqa uchragan, majburiy mehnat yoki zo'ravonlik qurboni bo'lgan o'zbekistonliklarga ham moddiy va ijtimoiy yordam ko'rsatiladi. Xudo ko'rsatmasin, bunda qiyin vaziyatga tushib qoladigan bo'lsangiz, sizga elchixona moddiy va ma'naviy yordam berishga tayyor. Moskva va Moskovskiy oblastida 15 dan ortiq hostellar bilan shartnoma tuzilgan va mana shu qiyin vaziyatga tushib qolgan chet el fuqarolarini bu yerda yotoq joy bilan bepul ta'minlashlari mumkin. Elchixonadan ko'mak olgan holda uyingizga eson-omon yetib borishingiz yoki bu yerda hujjatlaringizni tiklab olish uchun vaqtinchalik hostellarda o'zingizga kelib olish uchun
bepul shu yerda yotib turishingiz mumkin. Bu safargi noqonuniy migrantlarga qarshi reyd tadbirlari Leningrad viloyatida bo'lib o'tdi. Bu shaharlar juda chekkaligiga qaramasdan shu yerda ham politsiya reyd tadbirlari muntazam o'tkazdi. Markaziy Osiyodan kelayotgan chet el fuqarolarining deyarli 60, aksariyat 70% taqiqga hozirgi kunda. Bu taqiqlar ko'plari o'zlari bilmay, o'zlarining ishtiroklarisiz mana shu arzimagan qoida buzarlik sababli qo'yilgan taqiqlar. Rossiyada ko'ramiz, so'nggi paytlarda mana shu mehnat bozorida ish kuchiga bo'lgan talab ko'payyapti. Shu bilan birga mana shu kishilarni o'zlari ishtirok etmasdan qo'yilgan taqiqlar yaqin vaqtda kutib qolamiz bekor qilinadi va Rossiyaga juda katta ishchi kuchi kerak bo'lganligi sababli bu ishchi kuchlar Rossiya hududiga qayta jalb qilinadi. Rossiyada mehnat patentini bekor qilish haqida Davlat dumasiga taklif kiritildi. Mehnat migratsiya qoidalarini to'liq qayta ko'rib chiqish taklif qilinyapti va Davlat dumasiga patentlarni bekor qilish va yangi modelga chet ellik ishchilarni maqsadli yo'llashga talab qiluvchi qonun loyihalari to'plami taqdim etildi. Ya'ni bu Davlat dumasida yaqin vaqtda ko'rib chiqiladigan bo'lsa, endi bo'lmas bu keyingi yilga, lekin shu haqida so'z bordimi ko'ramiz. Yaqin kelajakda mana shu patent sxemasi ham bekor qilinishi mumkin. Rossiya hududiga ishlash maqsadida kelgan chet el fuqarolarini ishlash uchun ruxsatnomalari bu azaldan mavjud. Mehnat patentini o'rniga mana shu razрешение на работу shu kabi hujjatlar bir yil to'lab qo'yib, mana shu kasb bo'yicha olinadigan ruxsatnoma bo'lar edi. Hozir esa mehnat patenti. Bu mehnat patenti juda nozik. Mehnat patenti uchun bo'ladi, tabiiy chet el fuqarosi bir kunni unutib qoldiradigan bo'lsa ham bu patent yaroqsiz holatga keladi. Patent bilan bog'liq muammolar juda ko'p, aktual hozirda. Yaqin vaqtda ko'ramiz, kuzatamiz. Bu patent ana shu yaramas hujjat bekor qilinadigan bo'lsa, aytaylik, boshqacha tizimga o'tadigan bo'lsa, bu ancha vatandoshlarimizga, boshqa mamlakatlardan kelgan chet el fuqarolariga ancha ko'mak bo'ladi. Do'stlar, sizlarga tayyorlagan yangiliklarimiz shulardan iborat edi. O'ylayman sizlarga kerakli va manfaatli bo'ldi. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Bizni kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hali ham obuna bo'lishni yoddan chiqarmanglar. Shu o'rinda Telegram kanalimizga ham migrantlar bilan bog'liq hafta kunlik yangiliklarni berib tanishib borishingiz mumkin bo'ladi. O'zlaringizni ehtiyot qilinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.